Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Barchangizga tinchlik, xotirjamlik, sihat salomatlik tilaymiz. Demak, biz bugun Surxondaryo viloyati Sariosiyo tumani sog'im mol narxlarini ko'rsatib o'tamiz payshanba bozorimizdan. Demak, Galishtin, shunaqami? Galishtin. Ukrainami yo? Galishtin. Yaxshi. Molimiz katta, mana aka tepaga chiqib turibdi. Uni pastga tushib turing-da, molni bo'yini bitta ko'raylik aka. Yo, pastga, pastga. Yo, upa orqasiga tushing, ana shu yer. Ha, yerga tushing mana molni bo'y aka. Molni bo'ylari. Endi videoda katta narsa mayda ko'rinadi videoda, o'shaning uchun. Akan lekin bo'yi mendan katta. Akaning bo'yi mendan katta. Xo'p. Nechta sutka bu aka? 20-25 sutka. Konkret. Gap yo'q. To'g'risini aytishdi. O'zi bu mollar menimcha ko'proq ham sut bersa kerak, lekin 25 ta sutka deb aytilyapti. Baraka topsin. Endi tuqqan, xo'p. Qancha bo'ldi savdosi? 32 so'rayapti bozor. 40 deb narx qo'yildi. Bolasi erkak urg'ochi. Urg'ochi. Bolasi erkak. 25-martga 25-martga bo'lsa, ha, yaxshi, salkam 1 oylik bo'lib qopti. Tushunarli. Aka, nomer qoldiramizmi? Qoldiramiz. Davay. 90-lik. 90-lik. 410. 61-91. Mol qayerga turadi? Mol sotib turadi. Denovdami? Denovda turadi. Aloqaga chiqsalaringiz, borib, ko'rib, telefonlashib, manzilini olishlaringiz mumkin. Molga gap bo'lishi mumkin emas. Yaxshi. Molni, misol uchun, ko'proq ham sut bersa kerak, bilmadim, menimcha 25 litr dedingiz. Hamma haligi oshirib aytsiz, kamaytirib aytar ekansiz-da. Endi biz hozir sog'aytganimiz aytamiz. Ha, sog'qaningizda. Sog'ib turganimiz aytamiz. Tushunarli, tushunarli. Yemini bersangiz 40 tagacha ham beradi. Biz ko'rinadigan turibdi-ku. Yo'q, chunki shunaqada men o'zim guvohi bo'ldim-da, ularni shu 40 litr bergan. Yaxshi, yemini berib sog'sa beradi. Siz qarang, hozir hali ham nimada molli bir traktori bor ekan. Boshidan nimaga o'rgatsangiz, misol uchun boshiga 40 litr sog'saydi, keyin o'sha 40 litr sut ajratishga harakat qiladi. O'sha 25 taga o'rgatdingizmi, keyin o'sha organizm 25 ta uchun ishlaydi. Bo'ldi, tushundim aka. Rahmat, ketdik. Mana do'stlar, o'zim misol uchun tajribalarimdan ham bo'lishib ketyapman. Faqat, ha, o'sha like bosib qo'llab qo'ygan dard qo'llaringiz birodarlar dard ko'rmasin. Rahmat, rahmat, like bosib qo'yganlarga. Rahmat. Chunki ko'ryapsizlar, o'zim olmaydi. Xo'p, yana bitta. Xo'p, qani so'raymiz. Bolasi nima ekan? Erkak ekan bolasi. Nolni narxini so'raymiz. Nechinchi bolasi aka bu? 4-chi bolasi. Qancha sutga beramiz buni? 20-21 litr sut beramiz. 20-21 litr sut beramiz. Bolasi necha kunlik bo'ldi? Bolasi 2 hafta bo'ldi. 2 hafta bo'ldi. Yaxshi. Savdo qancha bo'ldi? Savdo bo'lgani yo'q aka. 32 million deyapti. 32 million baho qo'ydik. Savdo hali bo'lgani yo'q. Ko'ngil necha endi? Ko'ngil. Qancha beramiz aka? Bar ko'ngil bor, bozorga qaraysiz. Qancha beramiz? Ha, savdo xaridor ekansiz, o'tib berasiz. Tushunarli. Nomer qoldiraymi, nima deysiz? Ayting. 91-lik. 967. 25-91. Yaxshi, qarang, hozir endi to'g'risini aytish kerak-da bozor. Aybini aytsa halol bo'ladi. Sal oyog'iga qarayapman, sal nima qilyapti? Vesigami, nimasigami? Sal oyog'i ko'p bir joyda turganmi, nima? Yo'q, unaqa biron aybi yo'qmi? Sal moshinga qirildi. Moshinga tekkan sal. Qizarib turdi, ko'rasiz. Nimasi yo'q ekan. Yo'q, hozir sal aybi uchun chiqargan. Yo'q, gavdasi katta, oyoqlari botyaptimi, ha, qumga? Peshib qo'ygan. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Qumga oyog'i botdi. Sal oyog'ini bunday qilganingmi aytib, oyog'iga og'riq beryapti. Bo'lishi mumkin aka, jonivorni qiynayapti bu. Shu bozor ma'muriyatidan shu sharoitlarimiz yana bir yaxshiroq bo'lsa edi, yaxshi bo'lardi. Xo'p, mutlaq. Rahmat. Xo'p, mana shu sizdanmi? Birinchi tug'ma ekan-a? Birinchi qorin ekan-a? Birinchi bolasi, yosh mol ko'rinib turibdi. Yaxshi. Nima, qancha suti bor endi bu molimizda? 12 litr. 12 litr suti bor. 25 deyapti, 18 so'rayapti. 25 litr, 25 million baho qo'ydingiz. Savdo 18 bo'lyapti. 18 so'rayapti. Xo'p, 18 dan chiqsa berasiz, ha? Chiqsa beradi, bo'ldi, mana o'zi xulosa o'zlaringizdan. Endi 100 ming chiqarsiz. Xullas chiqsa beraman dedimi? Endi insof bilan biror narsa chiqiladi, 100 ming chiqsa ham berib olishadi. Yaxshi mol, bo'ldi. Ranglar toza ekan. Xo'p, demak yaxshi mollarimiz ko'p chiqibdi bozorga. Mana bu ham Galishtin. Yaxshi, bolasi nima ekan? Bolasi urg'ochi ekan-a? Tushunardi.
Qancha sutga bu? Bu qancha sutga beramiz molni? 28 litr sutga berar ekanmiz molni. Yaxshi. Nechinchi bolasi bu? Ikkinchi bolasi. Savdo qancha bo'ldi? Qancha? 32-33 bo'ldi-a? Yaxshi, 32-33. Mana o'sha eshitib turgan odamlarni o'zlari ham aytishyapti. Ha, shuni obuna bo'lib qo'yishdi, esdan chiqarmanglar. To'g'ri eslatdi muxlislarimiz. Yaxshi, xo'p. Aytilishi qancha bu aytilishi? 40. 40 mi? Nechchi bo'lsa beramiz? 35 dan kamiga bitadimi bu? Bitmaydimi? Chiqish kerakmi? Nomer qoldiraymi, shart emasmi? Shart emas-a? Mayli. Yoshlar kattaroq bo'lgani uchun ko'p bezovda qilmaydi dedim, mayli. Bozorga kelsalaringiz mashina mollarimiz bor, mana oldi ko'rinishlari katta. Ya katta mol ekan bu ham. Birinchi videodan boshladik-ku, o'sha bilan bir xil ekan ikkalasi. Tushunardi. Xo'p, yana qayerda? Shu yerda ham yaxshi mollar bor, hozir ko'ramiz. Sonra bu yerda. Boshladik. Bolasi bormi buni? Mana bola. Bolasi savdo bo'lyaptimi deyman. Ha, yaxshi, yaxshi, savdo bo'lib turgan ekan. Yaxshi. Qancha so'rayapsiz aka? 25. 25 mingdan so'rayapsiz? Bermayapsizmi? Yo'q. Nechchi bo'lsa beramiz aka 25 ga bermasa? Mayli, 30 dan o'tib beraman. Molni yoshi nima? Molni yoshi 3. 3 bola. Qancha? 3. Qancha sutga beryapsiz? 17-18 ta. 17-18 taga. 15. Mayli, 15 ta ham sut bersin. 15 ta ham sut bersin. Mana bola, lekin mol, u suyagi, molni suyagi gap yo'q. Molni suyagi zo'r ekan. Ayye, bu suyagi nimadan? Buni boqsangiz vashim bo'lib ketadi-da bu. Molni suyagi gap bo'lishi mumkin emas. Suyagi haqiqatdan zo'r ekan. Yirik mol, baraka. Do'stlar, nima uchun bu mollarni ko'rsatyapmiz? Uji o'zgaradigan vaqt keldi. O'zgarmasak bo'lmaydi. Quruq 5-6 ta molni asrodonat deb yozasiz. Ha, quruq 5-6 ta 10 ta molni sudrab yurganning foydasi yo'q. Ko'p pul kerak bo'lgan payt borib 5 millionga sotib ishingizni qilasizmi? Yegan ichganini hisoblasa qancha bo'lib ketadi? Bu mollarimiz o'zini ham boqadi, sizni ham boqadi, i daromadga ham olib kiradi. 15 litrdan sut beradigan 4 ta molingiz bo'lsa, hisob kitobini qiling endi. Sutini, qatig'ini, chakkisini sotib, misol uchun qancha bemalol o'sha 10 milliongacha 4 ta moldan daromad qilsa bo'ladi. Bemalol bo'ladi. Hisob kitob qilib ko'ringlar. 15-18 litr sut beraman deyapti, 25 ta sutga beryapti. Ana shu mollarni endi mayli siz ja unaqa kattasini olmasangiz hamda. Aka, qancha bo'ldi shuni? Sotildimi yoki? Savdo bo'lyaptimi? Nechinchi bolasi bu? Ikkinchi. Ikkinchi bolasi deb aytilyapti. Xo'p. Bolasi kattaroq ekan, sut beradimi hali ham? Yo, bog'ozmi? Bog'ozga o'xshatdi, ha, bog'oz, 4 oylik bog'oz. Yaxshi. Qancha narxi bo'ldi buni? 30 deyapti. 30 deyapsiz. Savdo bo'ldimi? 23 savdo bo'ldi. Suti bormi hozir buni? Qancha? Bir vaqt sog'iladi. Bir vaqt sog'iladi. U mana bu yerda mana nima bo'lyapti bu yerda? Barakami aka? Barakami? Baraka. Qo'lini bir narsa qilib yubordingiz-ey u. Qo'llarini. Mana qara. Butun jahon ko'raman, televizorda ko'rmayapsan. Boraver qasam. 11 million 700, ha? Yaxshi. Mana 11 million 700ga. Aka qo'l kerak, molni berib yoring mayli. Xo'p, 11 million 700ga qancha suti bor ekan molimizda? 5-6 ta suti bor. Birinchi bolasi bo'lsa kerak ekan. Birinchi bolasi ekan. Tushunardi, mana birinchi bolasi ekan. Mana yaxshi, birinchi bolasi kichkina tug'iladi. Orqada o'sha orqa ko'rinishlarini ko'rsatamiz. Jan qo'shib turasiz, bitta yilinglarni ko'rsating. Birinchi tug'ishi qanday bo'ldi? Bu ikkinchi, uchinchi tug'ishiga sut ko'payaveradi-a? Sut ko'payaveradi. Yaxshi, mana do'stlar. Bu ham sizdanmi aka? Bu ham sizdan ekan. Buni ham 5-6 ta sutga beramiz. Yaxshi. Bu sal bundan kattaroq ekan-a? Buni savdosi qancha bo'ldi? Buni 13 so'rayapti. 13 so'rayapti. Yaxshi, bu sal kattaroq ekan, dadilroq ekan. Tushunardi. Bu 13 so'ralyapti. Chiqsa beramiz-a buni ham. Asiyana qolgan ekan savdosi. Yaxshi aka. Zo'r. Mana ketdik, mana bir boshidan katta, mayda, hammasini ko'rsataveramiz. Mana xo'p. Yaxshi. Mana mashin, mana shu ham toza mol ekan-da, shu ham zo'r mol ekan. Hozir so'raymiz. Hozir so'raymiz. Savdo bo'lyapti shu ham, do'stlar. Hop.
Aka, qancha beryapti savdo beryaptimi? Qancha beryapti savdo? Ha? Men savdo qilmoqchi edim. Ha, beryapti. Aka, savdo qancha bo'ldi mol? 15.5 bo'ldi. Bermadingizmi 15.5 ga? Nechinchi bolasi bu? 2-chi bolasi. 2-chi bola. Qancha suti bor? 10 suti bor. 10 suti bor. 12 ta bor, 10 ta deb aytaman. Ey, polvon. 15.5 bermadingiz. Shunday bo'ldi, oling yerga qo'ying. Buni keyin beraveraman shart bilan. Sog'asiz, qatiqni bo'shatib qoladi. Molni olib borib, uyiga borib, sog'ib, tajribadan o'tkargandan keyin Asror Donayev bemalol sut qatig'ini ko'rib, keyin pulini berasiz deyapti. Keska tovon yana mana shu to'la sovulmagan deb ko'rganman. Qanday o'rgatilgan ekanda, xuddi men boya videodan boshida aytdim-ku, boshiga qaysi rejimga o'rgatsangiz, o'sha rejimga mol uje organizm o'shanga ishlaydi. Yaxshi, xo'p, mana ketdik, mayli. Mana shuni ham olaylik, qani shu ham zo'r mol ekan. Bolasi shu mi aka? Erkak urg'ochi erkak ekan, ha? Urg'ochimi? Ha, urg'ochi ekan. Yo'q. Nechinchi bolasi u aka? 2-chi bolasi. Uchga ham o'xshayapti-yu. 2-chi bolasi. 2-mi? Yaxshi. O'zingizdanmi? Ha, o'zingizning molingiz, tushunarli. Qancha suti bor molingizda? 8-ta suti bor. Savdosi qancha bo'ldi? 13.5 so'rayapti, bermadingizmi? 14 dan kamiga bitadimi? Chiqish kerakmi? Chiqsa berasiz. Tushunarli. 14 dan chiqsa bo'ladi. Tushunarli. Kim hamma o'zining sharoitiga qarab mol oladi-da. O'shanaqalarni ham aytaylik. Mana imkoniyatingizga qarab olavering mana. Hammasidan bor bozorimizda. Hammasidan yaxshilardan bor. Mana shularni bitta ko'raylik. Mana shular ham yaxshi mollar ekan. Hozir. Hop. Aka, mana shu mol sizdan, ha? Bolasi erkak urg'ochi bu. Erkak. Birinchi qorin bolasimi? Ikkinchi bolasi, tushunarli. 8. Yaxta embrovarin. 18 baho qo'yilgan savdosi bo'ldimi? Shavkat aka. 14. Suskalari ham katta-katta ekan lekin. Ikki qo'llab shuna uchta soqsa ham bo'lar ekan. 14 ga berilmadi. 15 dan kamiga bitadimi? Bitadi 15 dan kamiga. Bitadi. Yaxshi. Mollar narxlari. Xo'p, qani. Buni olaylik qani. Erkak ekanmi bu zo'r? Uzoq o'tishcha. Qancha bo'ldi savdosi aka? 13 million 200 so'rayapti aka. Bermadingizmi? Yo'q. Yaxshiroq. 2-chi bolasi. 2-chi bolasi. Qancha sutga? Qancha sutga? 8 litr. 8 litrga. 14 dan kamiga bormi ishi? Savdosi bormi 14 dan pastiga? Kelishsa bo'ladi? Bo'ladi, kelishsa bo'ladi. Yaxshi, kelishsa bo'ladi. Yaxshi. Nomer qoldiraymi aka? Ha? Yo'q, nomer. Shart emas, shu yerda o'zidan sotamiz, ha? Savdosi o'tiribdi. Yaxshi. Yaxshi, o'sha odamlar ancha molga bilib tushib qoldi. Yaxshi, mayli aka, barakasini bersang, shu yerda bir katta mol bor ekan, shuni ham bir ko'rsatib o'tib ketaylik. Salkam meni bo'yimcha ekan bu molni bo'yi ham. Hozir so'raymiz. Aka, mol sizdanmi? Kimdan? Mendan. Sizdanmi? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Ramadaga shuni zo'r mol boqibsiz. Bolasi qaysi? Bolasi shu bolasimi? Ikkilandim, lekin bolasi shu ekan deb. Buni qo'yib o'tardim. Ha, emadim hozir. Bolasini o'zini qancha so'rayapti aka? Bolasini? Bolasini o'zini. Bolasini 11 so'rayapti. 11 a? Yaxshi parodada. Ukraina zot. Molni o'zini parodasi nima? O'zi Eston. Eston. Buni eshitdim, birinchi marta eshitdim. Eston ekan. Qayerda moli bu? Bu uzunniki. Uzundan Guliston o'zimizning muhitga pogodaga moslashib bo'lgan. Issiq sovuqqa. Issiq sovuqqa yashayveradi. Daraga aytsam yuradimi? Tekis joylarga, yo'q bunaqa joylar bo'lmaydi-yu. Gavdasi katta ekanda, lekin holatlari yaxshi ekan. Qancha sutga bu aka? 20 ta beryapman. Hozir ham. Bolasi nechta oylik bo'ldi? 5 oylik bo'ldi. 5 oylikmi shu? 5 oylik, ichida 2 oylik. Bolasida 2 ichi qornida 2 oylik bo'g'oz. 20 ta sutga beryapti. Ey, yashang aka, gap yo'q. Mol boqsa shunday boqish kerak ekanda. Qarang aka. Hozir bu yegan ichganini ham qoplayapti. Sizga ham qop beryapti. Bolasi yana foyda ko'ryapti. O'zini o'zi boqadi. O'zini o'zi bemalol boqadi. Yana foydaga olib kiryapti. 20 litr siz mana keling, 5 litrni yersiz, ichadi 15 litrni baribir sotiladi. Qo'yni qo'shini yaxshi. Juda zo'r. Qancha bu o'zini narx qancha bo'ldi? O'zi 21 savdo bo'ldi. 21 savdosi bo'ldi. 32 ikkalasi. 32 ikkalasi savdosi. Necha endi ko'ngil aka, yaqinlashtirib ayting. Men videoga olamiz, ketdim. Просто odamlar real, ha, mana shuncha bo'lsam bo'lar ekan deb bir ko'ngil 35. Ko'ngil 35, ha.
Bo'ldi, aka, tushundim. Nomer qoldiramiz bu. Nomer. Qiziqqanda bo'lsa, aka, chiqadi-da, olaman deydim, sochi. Men ham sotyapsiz-da, hoz bitta narsada, mana bu narsalarni men nima uchun so'rab o'tib ketdim? Erta kimdir misolchi mana shu narsa qiziqib olsa, mana dal fakt mana bolasi, mana qornida yana bo'g'oz deyapsiz, endi baribir 52 yillikda hozir, to'g'rimi? 52 yillik. Lekin hozir qo'yaman desa, qo'yishi mumkin, susi bor, shunday. Qoldiramiz bu nomer aka, ayting. 91lik. Aha. 968 1299. Bo'ldi aka, kattaroq. Yoshini so'raylik. Yoshga o'xshaydi. 3-chi, hozir qornidagi 3-chi. Bo'ldi aka, tushunarli. Mana bu tarafdan ham bitta ko'rsataylik. Mana videolar qanday olyapmiz, qanaqa sizlarga ma'lumot yetkazib beryapmiz, ma'lumotlarimiz sizlarga qanchalik foydali bo'lyapti, mana kommentariyada o'z fikr mulohazalaringizni qoldiringizlar. Albatta bu bizni o'sha yana ham nima deydi, rivojlanishimizga hissa bo'ladi. Kommentariya ko'proq bo'lsa, shuncha o'sha YouTube bizda ko'taraveradi-da. Bir-birimizga mana shunaqa poddashka qilaylik, katta mol. Asror Donayev. Otangizdanmi? Yaxshi ma'lumot berdi. Bo'ldi aka, baraka toping. Mollar ranglari ham toza ekan. Zo'r. Mana molni aytdim, salkam buncha ekan. Baraka to, bali ham bola sal aroq ekan. Bo'lmasa, u qimmatroq ham so'rashardi. Do'stlar, qani yana qaytsa. Mana shu kichkinaroqlarni ham olaylik, kichkinaroqlarni. Qancha suti bor aka? Buni 6 litr suti bor aka, egasi qolar ekan. 6 litr suti bor. Yaxshi. Qancha savdo bo'ldi? Savdo 11 million 500 ming savdosi bo'ldi. Yaxshi. 12 kilo bo'lsa berardingiz-da? 12 kilo bo'lsa beramiz-da. 12 bo'lsa beramizmi? Beramiz, ha? Yaxshi. 12 bo'lsa beramiz. Bularni oldi. Bunga qancha qiziqadiganlar bo'ladi, o'ylamayman. Qani ketdik. Yaxshiroq mollarimizdan. Aka, qancha suti bor shuni? Qancha suti bor? 8 ta suti bor. Bolasi erkak urg'ochi. Erkak. Savdo bu qancha bo'ldi aka? 15.5 bermadingiz. Nechchi ba qo'ydik? 18 deb. 18. 16 dan pastiga bitadimi aka? 16 chiqsa beradi. Chiqsa berasiz. Yaxshi. Oldingizmi aka? Oldingizmi sotyapsizmi? Oldingiz, ha? Qanchaga? 6 million 300 ga. Bo'g'ozmi, qisirmi? Qisir. 6 million 300 ga. Demak, qisir molimiz ketdi. Yaxshi. Xo'p, mana bular ham na katta, na kichkina, normal molimiz ekan o'sha ro'zg'orga bo'ladigan bu. Xo'p. Sizdanmi? Sizdan. Gapir. Ja? Qancha suti bor molimizda? 8 ta suti bor. Bolasi qaysi biri? Qorasi. Qorasi, demak, yaxshi. Nechinchi qib bolasi bu? Ikkinchi bolasi. Qancha baho qo'yildi? Qancha savdo bo'ldi? Savdo 11.5 bo'ldi, 13 bo'ldi. 11.5 savdo bo'lgan, 13 million baho qo'yilgan. Yaxshi. 11.5. 12 dan pastiga bitadimi? Kelishsak bo'ladimi? Ha, 12 dan pastiga? Ha, muomala qilsa bitib qoladi. Tushunarli. Bunisicha aka, bunisi? Buni 11 so'radi. 11 so'radi. O'zi nechi ber deyapsiz? 11 dan chiqdi deyapsiz. Chiqsa? Ha, 11 dan. Buni qancha suti bor? 5 ta. Bu birinchi bolasi adashmasam-a? Erkak birinchi bolasi. Tushunarli. Qo'yamiz. Qo'yamiz. Nomer beramizmi? Nima deysiz? Ha? Ha, yaxshi mol ekan. Na ko'rkamgina ekan. Berdesangiz beraman. Kim bir ikki marta nima qildi? Shunday. Bezovda bo'lishlarini uncha xohlamas ekan. Oladigan odam bozordan kelib olishadi. Yaxshi. Mana bu mana shu molimiz ham o'zimizni obqovaga juda moslashgan yaxshi mol. Shu mol kimdan ekan? Sizdanmi? Qancha suti bor? 10 ta suti bor. Bolasi qaysi? Bolasi shu oldidagi ekan. Yaxshi. 10 ta. Qancha savdosi bo'ldi? Qancha? 16.5. Ikkinchi bolasi 16.5 ga bermadingizmi? Nechchi baho qo'ydik? 20 dedim. 20. 17-larga bunday qilsa bo'ladi? 10 ta suti bor, bor, sovuq ichib ko'rib ber. Ya, 17-larga muomala qilsa bo'ladimi? Bitadimi? Ko'ngil. Ko'ngil nima deyapti? Muomala qilsa 1 so'mga beraman. Ha, muomala qilsa to'g'ri, 1 so'mga beraveramiz deydi. Ko'ngilni topsa 17-larga bitib qoladi. Barakasini bersin mana.
Aka nomer berayim, nima deysiz? Nomer berayim. Bunisidami? Bunisi ham sizdanmi? Ha, birinchi tug'ish. Birinchi tug'ishi, bu necha? 2. Bu demak, buni ikkinchi tug'ishi, buni birinchi tug'ishi. Buni nechta sutga beramiz? 7 ta sutga ekan, yaxshi. Ayting, nomerni qoldiraylik-da. 12 mi? Savdosi. 12. Birinchi balasi. O'zingiz necha so'rayapsiz bunga? O'zingiz necha pul berdiyapsiz? 14 deyapsiz, tushunarli. Ayting, nomer qoldiraylik. 99 dek. 3 ta 7. 0446. Bo'ldi. Mana nomerlarni olib qoldik. Yashang. Xo'p, shuni ham bitta so'raylik qani. Bu yakka o'zimi bolasi bormi? Bolasi? Bolasi bor ekan. Yaxshi. Bu nechinchi bolasi aka? 3-bolasi. 3-chi bolasi. Tushunardi. Xo'p. Qancha bozor savdo bo'ldi? Savdo 12800. 12800 ga bermadingiz. Nechchi baho qo'ydingiz? 18. 12800 ga bermadingiz. Tushunardi mana. Nechchi ko'ngil, nechchi aka ko'ngil? 14 dan o'tadi. 14 dan o'tadi. Yaxshi. Qancha sutini so'ramadik? So'radim yo'q. Aka, tomog'ini bersangiz 5 ta 10 ta sut beraman. Tushundim. 5 tadan 10 ta suti bor ekan. Tomog'iga qarasa, to'g'ri. Ketdik. Toza qara. Bitta so'raylik qani. Buni oldik. Bo'ldi, videolarni yakunlaymiz do'stlar. Bozorda mana qisqacha normal mollarni bir ko'rsatib o'tib ketdik. Barchangizga tinchlik, xotirjamlik, sihat-salomatlik tilayman. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.